Assalomu alaykum aziz do'stlar, jigarlar, barchangizga omad tilayman. Albatta 23-chi o'yinimiz ketyapti. Bugun kechga nasib qilsa finalimiz qilamiz demoqchiman. Albatta o'yinimizda 90 dana sapravli biletimiz qolibdi. Kimdir bilet o'yiniga qatnashmoqchi bo'lsa, obshiy bilet o'yinimizda 499 dana, priz esa 60 dana, glavniy priz 100 ming rubl. Ya'ni 20 ming rubldan bor 8 mingdan, 7 mingdan, 6 mingdan, 5 mingdan, 3 mingdan, 2 mingdan pul konvertlari. Albatta opsiyani aqirsangizlar barcha ma'lumotni olasizlar. Undan boshqa yana pul konvertlari bir qiymat jigarlar. Albatta kartaga xurshid deb chiqsa bemalol talab o'yinga qatnashasizlar. WhatsAppdan chekni jo'natib, sizning telefon raqamingizni yozing, zinglab biletingiz boradi. Hamma tana burib boring og'am. Ina bo'zi biz sizga xudo xat hamin shab shoyat chavat. Obshiy bilet 499 dona bud. Hozir 90 dona bilet tashmandagi obshiy bilet darvozi 499 dona. Priz ya'ni 60 dona glavni priz 100000 rubl. Bu 20000 9000 yak qiymat konverti puli hayat. Badil bur bexo o'tir bexchi biletda begir bo'zbashro kun karta banomi xurshid. Hamma tana burib boring og'am. 90 dona biletni tamom etgan bo'zram hamma kasam egzamlam. Zinda usolmal bo'l.